Mana buni gap yo'q lekin. Okey. Ha, ukam. Necha buni размер i endi? Ukam, такой скромный 20 yarashibdimi? Gap yo'q lekin nima buni Yandex qilsmi, aka? Yo, ukam, noto'g'ri tushunding. Bortni ko'ryapsanmi? Yengilini dodasi bor. O'sha yengilidan naqd 10 tasini shu videoni ko'rayotganlarga hadya qilamiz. Ko'rsating bo'lmasa. Ketdi. Damas, Labo haydaydigan блатной akalarim, hozirdan bitta yurakchani qizartirib qo'yasizlar. Nomerlari alohida tema, diskalari вообще boshqa dunyo. Laboni такой jinnisi bo'ladi. Yengillik keladigan bo'lsa, mana buni qarang. Mana shu yerda turgan 10 tasi faqat sizlarga hadya bo'ladi. Yutib olishni oxirida aytib o'taman. Yengillikni qarang, dodasi bo'ladi. Labo bilan Damasda o'zi bitta muammo bor. Ichkari yuring, ko'rsataman. Yaqin o'rtog'ingiz bilan suv ichadigan bo'lsangiz, bu mashinada suv qo'yishga joy yo'q. Ko'rib turganingizdek, dumalab ham ketaveradi. Bu narsani endi bizga kerak yo'q. Shundoq olamizda, otib yuboramiz. Установка qilish ham juda ham oson. Shundoq o'zingiz to'rtta dona саморез ini yechib, yangisini shu yerga shundoqqina joylashtirib qo'yaverasiz. Насадка mizni turishiga o'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar. Nickel brendini bilasizlar. Faqat sifatli narsalar chiqarishadi. Зазор lari ham такой birga bir kelgan. Ana endi xohlagan suvinglarni olib, men sizlarga tavsiya etardim, shot suvini ichishinglarni. Shundoqqina qo'ysanglar, bemalol o'rtog'inglar bilan chaqchaqlashib ketaverasizlar. Qo'limga sig'ganicha oldim, orqada yana bor. Naqd 10 tasini sizlarga bepulga hadya qilib yuboramiz dedim. Yutib olish juda ham oson. Shunchaki shu videoga bitta like bosasiz, kommentariyada qancha ko'p bir raqamini qoldirsangiz, yutib olishingiz oson bo'ladi, akam. Bu videoni срочный Damas, Labo haydaydigan do'stlaringizga ulashib qo'ying. Akam, agar shunaqa насадка lardan kerak bo'ladigan bo'lsa, O'zbekistondagi barcha avto bozorlardan topsanglar bo'ladi. Mabodo o'zimizni avtotuningda ham mavjud. Bizga obuna bo'lib qo'ysangiz, mana shunaqa zo'r yangiliklarni, akam, o'tkazib yubormaysiz. Salomat bo'lasizlar. Money pull up, action, we are turn it up. Shatter and